Assalomu alaykum, Avto TV obunachilari, hurmatli vatandoshlar. Hafta kuniga yakshanba Namangan Hasanobod mashina bozoridamiz. Do'stlar, Kobaltlar qatordamiz. Xudo xolasa Kobalt so'ragan yurtdoshlarimizga, musofirdagi akalarimizga Kobaltlardan Xudo xohlasa bu qismga bir qator чёткий lab Kobaltlardan обзор qilamiz. Video yoqsa, video oldidan bittadan layklar bosib, поддержка da bo'lamiz do'stlar. Xo'p do'stlar, mana shu GVC rangdagidan boshlaymiz deyishyapti. Yili 2013. Necha foiz краска si bor aka? Poyezd emas, bagajda kichkina пятно si bor. Orqa bagajda. Ha, orqa bagajda Qolgani kichkina top toza. Toza, toza. Удар kalta, Xudo xolasa. Yo'q, yo'q, diska balonlar Xo'p, bor, do'stlar. gazi bor. Краска почти toza ekan, ozgina пятно bagajda bor ekan. Yevro diska ham qo'yib qo'yibdilar 2026-25 yil. Bo'lon holatlari yaxshi, o'rtacha ekan. Aka, gazlari bor, xudo xolasa. Motorini ko'rsatsa bo'ladimi? Motorini ko'rsatmasa ham o'tgan safar kommentariy motorini ko'rsatmaysiz aka deyishibdi. Xo'p, bismillah. Mana motor holatlari. Motor ochilmagan. Ochilmagan. Xo'p, yangi akkumulyatorda ABS, konditsioner, gidravlikalar ishladi. Buni biri Yo'q. yo'q buni aytgancha. Xo'p do'stlar, aytgancha bu 1 2 qilingan, ikkinchi pozitsiyaga aylantirilgan. Xo'p, hozir salonni ko'rsatamiz. Xo'p, orqa тонировка lari bor. Salon qismlari do'stlar. Mana birinchi, ikkinchi pozitsiya qilib, пульт li qilib eshiklarni. 135 ming пробег da do'stlar. Yiliga nisbatan пробег i oz ekan olmay. Xo'p, полик, чехол lar qilib qo'yilgan. Заводской barida. Metan temir gaz balonlari bor ekan. Mana ko'rinishlar. Xo'p, akalar, orqadan ko'rinishi bor ekan mashinamiz. Aka, bagajini ochsa bo'ladimi? Ko'rsatib qo'yaylik bagajini ham. Ha, tanaqa ekan do'stlar. Краска pash bagajda пятно bor deyishyapti. Qolgan yerini bir qator ko'rsatib olasiz agar. Qani bismillah. Mana yuztalik temir balon bor. Запаска si tushmagan. Ishlamagan ekan haqiqatan. Damkina ключ заводской holati. Aka, narxini bitta ayting, shikolat narxi bitta obunachilarga. Narxi 7,5 ming ozmoz o'tib beramiz. Xo'p do'stlar, 7,5 ming kami bor ekan. Ozmoz o'tib beramiz, ha. Sunnat ekan. Sunnatiga o'tib beramiz. 2013, краска почти toza, bagajda ozgina пятно bor. 135 ming пробег Ha, deymi? Xo'p, 135. Yevro diska, to'rttala yumshoq yangi balonda, gazlari bor. Biri ikkinchi pozitsiya qilib, чёткий lar qarab qo'yilgan. Xo'p, aka, 2000 3000 puli borga variant bormi? Yetmagan 15 kun, 20 kungacha bor. Ha, yetmaganiga variant boshqa narsada endi. 20 kungacha bor, o'sha bo'lamiz. Qaysi bolani? Rahmatullo. Bo'ldi. Xo'p, 93lik. to'xtang aka. Yetmagan qancha muddat endi bir 15 kun, 20 kungacha bor yetmagan. Variant barterchi? Variant yo'q, barter bor. Yo'q, variant yo'q deb yubormang endi, obunachilar pul yetmay. Yo'q, yetmagan 15 kun birovga 15 Xo'p, 20 barter kungacha bor aka. Bor barter. Daewoo'ga bor. Xo'p, telefon raqami aka. 93lik. 93lik. 193 193 0047. 0047. Xo'p, aka, qaysini olaylik yana? Anini olamiz. Oqqimi? Ha, oqqa. Yillari necha aka buni? Yillari. Yili 18. Xo'p, do'stlar, yili 2018 navbatdagi Cobaltimiz. Краска si aka? Bitta orqa крыло sida 102. Пятно mi? Yo'q, полный краска. Bitta крыло. O'sh tomondan ekan, a? Narigi taraf, orqa. Bu tomonmi? Ha, bu taraf. Qolgan yeri toza. Toza. Удар kalta yo'qmi aka? Motor holatlari do'stlar, bu pozitsiyasi nechi? 2001. O motor holati jilt ekan, yangi akkumulyatorda ekan. Bunda ABS, konditsioner, gidravlikasi, gidravlika bo'ladimi? Gidravlika bo'ladi. ABS, ABS yo'q ham buni. Xo'p do'stlar, balonlar yaxshi holatda ekan, uzun заводской kalpagida. Shu orqa крыло da краска bor ekan. 102 chizilgan. Xo'p. Salonlari, mashina mexanika, xo'p, mana birinchi pozitsiyasi. Полик larni qimmatdan qo'yib, чехол lar qilib bir qator. 90 ming пробег. Пробег i 90 ming. Nisbatan arzon ekan, oz ekan. Пробег i aka. Пробег oz ekan nisbatan. 90 ming 2018 ga yaxshi ana. Bir qo'l egasi chiroyli mingan shekilli. Aka, 100 talik gaz balonlari 90 talik. Bu mashina juda ochilishi endi mana. Holati. Ha, mayli endi. Xo'p, orqa holatlari jilt ekan. Mana uni qo'yilgan shekilli. U yo'q, заводской 8 shunaqa chiqar, avans deb chiqar. Xo'p, narxi Narxi 9 ming ozmoz o'tib beramiz. 9 ming kam bor. Ha. Hatam shuni variant qilaylik. Yetmagani yo'q, bunaqa birovgacha varianti bor. Bank yo'q a? Yo'q, bank yo'q. Xo'p, bank, mana hurmatli obunachilar, bank aralashmaydi desizlar, bank endi nima deydi, variantga muammo bo'lyapti ekan, mashina furushlar bu aytishicha. Shuning uchun bank deb gapirib o'tyapti, bank endi muammo bo'lmadi xudo. Xo'p, 97 9 ming kam bor dedingizmi? 9 ming ozmoz o'tib beramiz. 97lik. 97lik. 592 592 30 30. 30 30. Do'stlar, mana shu nomerga aloqa chiqadi. Telegram, WhatsApp bormi aka nomerda? Musofirdagi akalarga. Xo'p, Telegram, WhatsApp bor ekan aka. 2015 navbatdagi Cobalt'imiz. Xo'p, pozitsiyasi necha deydi aka? Avtomat. Avtomat 4mi? Xo'p, do'stlar, 4-pozitsiya, mashina avtomat, o'zini yevro diskesi, to'rttala yangi yumshoq balonda aka. Motor holatlari qanaqa aka? Xo'p, солнечный лобовой aynani qo'yibdilar. Xo'p, do'stlar, avtomatdan minaman deganlarga пробег ini bitta ilib ko'rsataylik, 188 ming пробег da ekan, mashina avtomat. 4 pozitsiya. Qimmat poylilar qo'yib qo'yibdi aka mana. Orqadan ko'rinishlari mana. Обзор larni tez tez qilamiz, chunki narigi tomonlarga ham o'tish kerak, Lacetti, Ladalarga vaqt qilsak. 4-pozitsiya ekan. Xo'p, ma'lumotlarni aniq so'ra olmadim. Xo'p, inim, narxini aytib qo'ying bitta. Usta, narxi. Xo'p, do'stlar, 7700 kami bor, 2015. Краска si nechi foiz edi? 15% краска yaqin ekan. Mashina yurish turishga umuman aka narsasi yo'q dedi. Xo'p, to'xta. Aka, yonilg'isi qanaqa? Metan, propanmi? Metan? Yuztaliga? Xo'p, nomeri генеральный bor a? Bor. Telefon raqam 50 50 511 511 37 37. 37 37. Xo'p, qancha pulga variant bor edi? 3000 pul borga? Ha, chiqadi. Ha, молодец gapi. 3000 pul borga variant. Qancha muddatga inim? 5-6 oyga 3000 pul borga variant. Gazini bosamiz mana. 2024 navbatdagi Cobalt'imiz. Aka, краска si tozami? Ha. Xo'p, do'stlar, 2024 Cobalt'ning краска si top-toza ekan. Пробег ini qancha dedi? 23 пробег ekan. Uzun заводской kalpagida balon holati o'rtacha ekan. Xo'p, do'stlar, orqada тонировка lari bor. Mashina mexanika. Mana 23 пробег da. Пули чехол bor. Пробег 23 ming oz ekan uni. Alloh. Holati. Pozitsiyasi bu 2 ekan. Aka, pozitsiyasi 2 ekan ham buni. Ha, nimada mexanika aka? Ha. 24 ming yo'q. Kam chiqadi. Xo'p, narxlari. 12 200 kam bor. Xo'p, do'stlar, 12 200 kami bor ekan. Краска toza, 23 ming yurgan, 2024, o'rtalar o'rtacha yumshoq baloni. Aka, propandami? Ha, yonimiz propan. Bitta ko'rsataylik endi. Bagaji. Nechtalik propan aka? Xo'p, do'stlar, bismillah. Запаска si bor, домкрат ключ i bor. Propan endi manaqa bor, endi albush qiyinda endi. Xo'p, nechtalik propani? 60 talikmi? Xo'p, bo'pti. Narxini ayting aka buni. 12 200 kami bor. Aka, variantmi, bartermi bormi aka? Bor, bor aka. Ha, o'zingiz bu yoqda ekansizki. Xo'p, Bor aka. qancha pulga variant bor aka bu? Yarim 30ga 5-6 mingga. Ha, 5000 pul borga variant, ha? Bor, ha? Qancha muddatga? 1 yilga ham, 5 oygami? Kelishaveramiz. Xo'p, do'stlar, mana yili yangisini ham variantga qilib yubordik mana bu yerga. 5000 puli borga, 5-6 oygami, 1 yilgacha variant qilib kelishaveramiz. Det egalari. Xo'p, aka, bunisi yili? Bunisi 130 ming yurgan aka. Yo, yili, yili. 22. Xo'p, do'stlar, yili 2022 ekan, mashina avtomat, yevro diskini ham qo'yib qo'yganmi? Краска si nechi foiz aka buni? Краска toza? Xo'p, do'stlar, краска si toza ekan. Bismillah. Mana ichki salonlari. Пробег i 135 ming пробег da ekan. Mashina avtomat. Monitorlar qo'yib qo'yganlar, пули чехол qilingan. Краска sini toza dedik. Orqa тонировка lari bor. Yonilg'ilari gaz, benzin aka, metanmi? Gaz, benzin ha, metan aka bu. Yumshoq bo'lib, qo'yuvchi. Xo'p, do'stlar, orqadan ko'rinishlari. To'rtmi pozitsiyasi aka buni? 4 4 aka. Xo'p, nomeri general chiqadimi ikkalasi? Xo'p, do'stlar, nomeri general chiqar ekan. Xo'p, narxini aytib qo'ying aka buni. Ozgina yutib beradi aka. 11 ming kami bor. Yil 2022, краска top toza. Do'stlar, 135 ming deydi пробег ini. Xo'p, bunga ham 5 ming pul bor variant bormi aka? Bo'laveradi aka. Xo'p, do'stlar, 5 ming pul bor variant bor ekan. Telefon raqami aka? 94lik. 94lik 055 055 4 0. 0000 aka. Telegram, WhatsApp bor aka musofirdagi akalarga. Bor aka. Xo'p, aka, rahmat. Xo'p, hurmatli obunachilar, 2017 navbatdagi Cobalt'imiz. Краска si nechi foiz aka buni? Краска 5% bor xolos. Xo'p, uzun yevro diskasi ekan, balon holatlari o'rtacha ekan. Shu tomonda ko'ring. Shu tomonda пятно bor deysizmi? O'z ko'rsatib. Xo'p, motor holati do'stlar. Bor aka. Gaz bor, ABS konditsioner. Bu nima ish Bu bajaradi? Motor, benzin, gaz kamino, bu kam chiqqani bu Yevrogacha qo'yiladi. O'zi yangi chiqqanlardan qo'ydi bitta isbot bor. Mana краска. Mana shu yerda, mana shu yerda bor. Пятно bor. Пятно bor a? Yo'q. Xo'p, to'rttala yumshoq balonda ekan. Xo'p, do'stlar, ko'rsatdi краска sini qayerdaligini. Mashina тонировка, mashina avtomat. Avtomatdan minaman deganlar. Ha, rollar tushib chiqadi aka. Сиденье isiydi ham, обогрев. Ha, обогрев bor, xudo xolasa do'stlar. Ko'rsatsangiz обогрев. Mana pechkanaqa knopkasida bo'ladi. Ha, bo'ldi, tushunishadi o'zi hamma. Xo'p, пробег qancha edi? 3 pol. 260 ming. 260 ming пробег da ekan do'stlar. 17. Yil 2017. Ammo puli arzon ekan. Eng qizig'i variantga ham chiqaring deydi, mana variantga aka 5000 5000 puli bor variant qilamizmi aka? Xo'p. 5000 puli borga variant bor ekan. Narxini bitta aytib qo'yaylik. 8800 kam. 8800 kami bor ekan do'stlar. Nomeriga генеральный оформить любой документ bo'ladi. Bo'ladi, xohlagan. Xo'p, xohlagan документ akada juda ham qulaylik bor ekan mana 5000 puli borga. Necha muddatga aka variant? 5 to'rov. Qish keladi-da, Ha. oyma-oy berishga 5 to'rov beradi. 5 to'rovga variant bor ekan. Hop, aka, telefon raqami 99. 99 lik. 977 00 20. 99 977 00 20. 00 20. Matizga ham barter qilamiz, ustidan pul beraman. Qolsa barter ham bo'ladi. Xo'p aka. Obunachilar, navbatdagi Cobaltimiz Ravon yili 2018 109 mingmi? 119 ming. Xo'p, 119 ming пробег degan, краска toza, yevro diskalar ham qo'yib qo'yibdilar aka. Заводской Ravon. Yevro diskalar, balonlari yaxshi. Motorini bitta ko'rsataylik aka. Pozitsiyasi nechi dedi buni? 4 To'rt, a? Yevro. 4 yevro. Xo'p, yangi akkumulyatorda ABS, MABS konditsioner, gidravlik hammasi ishlaydi, xudo xolasa. Xo'p, benzindan mashina. Benzin oldi, gaz o'ynamagan. Mashina gaz o'ndamagan ekan. 119 ming пробег. Пробег ini bitta mana shkalat пробег da. 119 ming. O poliklari bor ekan mana. Xo'p. Aka, orqasini bitta ko'rsam, bagajini bitta ochib qo'yingchi. Do'stlar, bu заводской Ravon ekan. Ravon qilinmagan, заводской Ravon 4-pozitsiya. Mashina gaz qo'yilmagan, mashina benzin. Xo'p, bismillah. Bitta ko'rsataylik. Tiniq ekan, a? Narxi nechi pul aka buni? Narxi aka 10 ming, ozma-oz o'tib beramiz. 10 ming kami bor. Kam. 2018 dedingmi? 2018. Краска top toza. 119 ming пробег da, do'stlar. Bonus ham qo'shib beramiz. Bonusi чехол. Xo'p, 10 ming kam bor dedingizmi? 10 ming kam bor, qo'shib beramiz. Xo'p, 5 ming puli bor variant bormi aka? Bir oy aka o'zi. Pul yetmaganga bir oyga variant beramiz. Ha. Yo'q, bunaqa ekan gap do'stlar. Pul yetmay qolsa, men 2000 yetmay qolsa, bir oyga, bir oy yarim oyga variant o'sha yo'l qo'yib berilar ekan. 5 ming puli borga emas ekan, a? Telefon raqam aka? 94lik 94 lik 720 720 00 00 07. 07. Xo'p do'stlar, aloqa chiqarasizlar. O nomeri gen bormi bunda? Nomeri bormi? Gen nomeri bor, gen qilib beriladi. Xo'p, nomeri bor, generalni chiqadi. Hurmatli obunachilar, navbatdagi Cobaltimiz yili 2013 14 dengizmi aka? Xo'p, 2013 14. Bu Ravonmi? Заводской? Ravon. Xo'p, черный rangda ekan, a? Yo'q, qanaqa rangi buni? Toza qora. Toza qora. Краска si nechi foiz aka buni? 50% hisoblashingiz, nomer 30% desa, endi ozgina kovlab, ozroq olsa g'alati bo'lmaysiz. Xo'p, 50% olaverasizlar deyaptilar egalari. Yevro diskalar ham qo'yib qo'yganlar, yumshoq to'rttala yangi balonda. Xo'p, motorlari yaxshimi aka? Yangi motor. Yangi motor qilingan. Xo'p, yangi motor qilingan ekan. Chevrolet rollarni qo'yibdilar. Пробег i 479 ming, ammo motor yangi qildi deyapti. Xo'p, qo'yli чехол bor. Orqa тонировка lari bor. Orqa salonlarning ko'rinishi. Bagajini bitta ko'rsatib qo'yaylik. Qalampir stopni ham qo'yib qo'yibdilar. Bizda endi qalampir stop deydi, qolgan viloyatlarda nima deydi, Alloh biladi, endi o'zinglar yozib yuboraverasizlar. Xo'p, bismillah. Bu 90 talik sig'adi bunga. 90 talik temir baloni. Запаска si bormi aka? Xo'p, запаска si bor ekan, ochish qiyinroq. Mashina заводской Ravonda 50% olaveramiz краска sini deyapti. O'zi 30% ekan, 50% deyvering. Aka, nechi pul buni narxi? 7000 kamatr beraveramiz. 7 ming kami bor. Kami bu. Numeri генеральный bormi, aka? Bor. Xo'p, do'stlar, bitta narsa, mashina olayotganni birinchi gen qilib olsani, keyin 3-4 oy mingandan keyin sotishga kerak bo'lib qoladi-da. Endi uni hamma o'zi biladi-yu. Xo'p, aka, 3000 pul bor variant bormi? Yo'q, hozir variant yangi yilgacha yo'q. Yangi yillar keyin variantda gaplashamiz. Hozir barter marterlar bor. Barter bor. Barter bor. Xo'p, telefon raqam 94 94 716 716 07 77. 07 77. Do'stlar, aloqa chiqarasizlar.